Assalomu alaykum kanallarimiz hurmatli obunachilari, hurmatli kanallarimiz a'zolari. Bugungi sotuvga chiqqan kvartiramiz Urganch shahrimizda 9-marshrutni yo'lida 4 ham oxiri desak bo'ladi, azizlar. 4-marshrutdan o'tib turibdi. 8-qavatda 2 xonali kvartira bilan tanishib o'tamiz. Shu yangi domlarimizda shu 8-qavatida liftli dom, lifti ishlab turibdi. 60 kvadrat metr. Аккуратный xonadon, remontdan chiqib turibdi. To'g'ri kelib o'xshashtirib yashayverasizlar, azizlar. Narx ham zo'r narxda, narxini videoni oxirida aytib o'tamiz, azizlar. Bu yerda yana ko'rib turganingizdek, domlarimizni oldinda bolalar o'yinida o'yingohlari, bolalar uchun hamma sharoitlari bor. Беседка lar ham bor, ya'ni kattalar chiqib dam olib o'tirmoqqa. Ham domimiz аккуратный dom, ko'rib turganingizdek, fasadlar ham chiroyli qilib ishlov qilganlar. Yo'laklar ham полный стяжка bo'lgan. Transportdan, suv, свет, gazdan muammosi yo'q. Главный, narx ham zo'r, ham 60 kvadrat metr. Hamma удобство si bor. Hojatxonasi, yuvinish xonasi отдельный, garderob ham bor, oshxonasi, xonalar ham отдельный, отдельный, hurmatli obunachilar. Ham kvadrat metr ham zo'r, 60 kvadrat metr. Narxini videoni oxirida aytib o'tamiz. Ketdik esa kvartiramiz bilan tanishib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, azizlar, kvartiramizga kirib keldik. Yana girish eshiklar ham ajoyib ishlardan, zamonaviy ошибка lar ham qilingan, chiroyli qilib zamoklar ham yaxshisidan qo'yganlar. Kirgandan chap qismimizda birinchi hojatxonasi, keyin yuvinish xona, keyin bu yoqda garderobi bor, keyin to'g'rida esa oshxona, keyin o'ng tarafimizda спальный zali joylashgan. Bu yerda esa elektrik avtomatlar yana ko'rib turganingizdek, har xona uchun отдельный, отдельный domofonlar ham ega. Eshiklarimiz MDF eshiklar, nari eshiklar ham qo'yilgan. Hojatxonamizdan boshlayveramiz. Yana kirganimizdan oyoqlari kafel, devorlar ham kafel bo'lgan, yarim belnacha. Bu yoqda natolniy qilib qo'yib telefon. Bu yerda hozir дымоход joylar ham bor, вещи qo'yib beraverasizlar. Bu yerda yana stollar ham o'rnatilgan. Раковина, unitazlar ham hurmatli toza hali ishlatilmagan. Bu yerda esa yuvinish xonasi, azizlar. Yuvinish xonasi ham аккуратный, ko'rib turganingiz, odam bo'yida baland etib kafel qilingan, yuqorilari однотонный qilib qo'yibdilar. Bu yerda vannalar qo'yilgan. Смеситель lar ham yaxshisidan qo'yganlar, radiatorlar ham o'rnatilgan. Ajoyib xonadon, 60 kvadrat metr joylashgan, narx ham zo'r. Narxini videomizni oxirida aytib ham o'tamiz. Yine birimiz garderob, xohlasangiz кладовка qilib qo'ysangizlar ham bo'ladi, bu yerga стеллаж yasatib, banka mayda chuyda qo'yadigan место qilsangizlar ham bo'ladi. Suv счётчик lari bu yerga qo'yilgan ekan. Garderobni yonboshida birimiz esa oshxona qismi bo'ladi. Oshxonamiz ham kichkina emas, keng tushgan. Razmeri 3,10, hurmatli obunachilar. 4 metr razmerda fartuklar qilingan, devorlar обой. Bu yerda esa zamonaviy двухконтурный настенный отопление ham qo'yilgan, stabilizator reduktorlar ham bor. Gaz счётчик lar ham qo'yilgan. Hech narsadan muammo yo'q bu yerda, azizlar. Hamma удобство lar bor. Liftli dom, lift ham ishlab turibdi. 9 qavatli binoni 8-qavatida 2 xonali kvartira. Bu yerda radiatorlar qo'yilgan. Bu yerda kanalizatsiya montajlari bo'lgan. Bu yerda kir mashina uchun точка, bu yerda мойка uchun. Bu yerda pechkani to'g'ri дымоход ini chiqarib bersangizlar ham bo'ladi, azizlar. Morosini. Bu tarafimizda zal qismi bilan спальня qismi joylashgan. Yerimiz 3,10, 3,90 razmerda, devorlar обой bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, моющий обой lar, lyustralar osilgan, bu yerda radiatorlar ham bor, ajoyib zamonaviy aynalar, katta plastik ramlaridan, подоконник lar ham o'rnatilgan aynalar bilan. Suv, свет, gazdan muammo yo'q. Transportlardan muammo yo'q. Yonidan 4 marshruti o'tib turibdi domimizni, azizlar. 4 marshruti, 4 oxiri desak ham bo'ladi bu yerni. 9-marshrut ham, 4 ham o'sib turibdi. Yangi dom, ya'ni zal qismimiz 3,40, узина si 5,20 razmerda. Devorlarda обой lar ham моющий, супер моющий обой lardan. Lyustralar osilgan, aynalar plastik ramlar bilan ikki yon taraflama aynalar tushgan. Aynalar tagida radiatorlar ham o'rnatilgan. Laminatlar ham yaxshisidan yayganlar, ko'rib turganingizdek, ajoyib keng ekan xonalar ham. Narx ham zo'r narxda. Narxi, azizlar, 360 million so'm aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Bu yerda bog'cha, maktab, suv, свет, gaz, transport, hech narsadan muammosi yo'q. Yo'llar yaqin, domimiz 4 bilan 9 marshrut ham yurib turibdi. Narxini, azizlar, kelib mulkiyasini o'zlari bilan savdolashib olishingiz ham mumkin. Kanalimizga yangilar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, videomizga yangilik tarqalishini sizlarga qo'ldan kelgancha arzon narxdagi xonadonlarni taqdim qilaveramiz. Hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarimizda ko'rishguncha xayrlab qolamiz.